Erta tongda dod qilib muaskarda yig'ildik biz. Alloh uchun jon berganlar yo'llarida jam bo'ldik biz. Ey birodar, keling, siz ham Alloh uchun kurashaylik. Har mazlumning bir boshiga sanoq bo'lib yig'ildik biz. Har kofir iskanjasida singlimiz bor himoyasiz. Mazlumalar bunchalar ko'p, qutqaraylik Alloh uchun. Ul mazlumlar qoni uchun jang qilmoqqa yig'ildik biz. Alloh bersa bizga najot, jihod uchun yig'ildik biz. Har tarafdan kofir qurshab yordamlarini uzsa ham, musulmonman deyuvchilar ahdlarini buzsa ham, sergak bo'lib har holatda kofir tomon otildik biz. Shahodatga tashna.